Қадірлі тамашабинлер, салам. Лондондан BBC Өзбек көрсетуін башлаймыз. BBC әңгіліклерімден бүгін мен, Луиза Скендари. Talibonning 400 mahbusini ozod etish masalasini ko'rib chiqish uchun ertaga o'tkazilajak loyi jirgaga oxirgi tayyorgarliklar ketmoqda. Bayrutda ro'y bergan halokatli portlashning ilk qurbonlari tuproqqa topshirilmoqda. 135 insonning o'limiga sabab bo'lgan hodisada kim aybdor? Va Japon shaharlariga tashlangan atomiy bomba hujumining 75 yilligi kunida bu tarixiy fojia ahamiyatiga nazar tashlaymiz. Afg'oniston hukumati va parlamon o'rtasida ertaga rejalangan loyi jirga yuzasidan bahslar manzarasida oxirgi tayyorgarliklar davom etmoqda. Loyi jirga 400 Taliban mahbusini ozod qilish masalasini ko'rib chiqishi kutilmoqda. Parlamon raisi Rahmon Rahmoniy bu amalni g'ayriqonuniy deya atagan. Shunga qaramay, 34 viloyatdan loyi jirga qatnashuvchilari Kobulga yetib kelmoqdalar. Fozil Ahmad yolg'iz ishtirokchilarni qaytga olish markazidan xabar beradi. Maslahatli loyi jirga boshlanishiga sanoqli soatlar qolar ekan, lekin hozirga qadar ham buna biz loyi jirga tolorida kelganmiz. Bu yerda esa tayyorgarliklar jiddiy bir shaklda ko'rilmoqda. Hozirga qadar ham vakillarning bir tadodi koronavirus testidan o'tgan yo'q va koronavirus testini beryapti va bu test natijasi tezlikda yetib keladi dedi. Lekin jirga boshlanishdan oldin bu test yetib keladimi ma'lum emas. Ayni holda mana bu ishkarida vakillarni ro'yxatga olish markazi albatta ki mana bu markaz. Lekin bu yerda ham juda tartibsizliklar ko'p, odamlarning ba'zilarining ismi shu detobus markaziga kiritilmagan, shuningdek bu yerda sovutgich uskunalari ham o'rnatilmagan, havo juda issiq, hattoki ba'zilar shunday bir vaziyatlari yomonlashib ketganiga men o'zim guvoh bo'ldim. Shunday bo'lsa ham rasmiylar jirga o'z vaqtida boshlanishini aytayaptilar. Lekin jirga bo'lib o'tishi uchun 300 million afg'oni qarib hukumat tomonidan ajratilgani qator tanqidlarga sabab bo'lib kelyapti. Shuningdek, ba'zi bir ta'limchilar va huquqiy bilimdonlar ham Talibonning bu 400 mahbusi turli jinoyat amallariga qo'li bo'lganda bu jirganing qarori asosida ularning ozod etish noto'g'ri amal deb aytilyapti. Lekin tashqarida bunga qarshiliklar juda ko'p. Hozirga qadar ham hukumat bu qarshiliklar va tanqidlarning aksarisiga javob bermagan. Lekin bundan bir kun muqaddam jirganing vaqtinchalik boshlig'i bu jirga maslahati bo'lganini aytib, mahbuslarni qo'yib yuborishga qat'iy qaror olish salohiyatiga ega emasligini ta'kidladi. Afg'onistonda esa mana shunday holatlarda bundan oldin ham jirgalar bo'lib o'tdi, lekin bu jirgalarning qarori to'liq amali bo'lmagani qator tanqidlarga sabab bo'lib kelmoqda. Ertangi loyi jirga Afg'oniston mardumi orasida ayniqsa ijtimoiy tarmoqlarda keng bahslarga sabab bo'lmoqda. Mardum loyi jirganing Talibon mahbuslarini ozod qilish yuzasidan neqadar salohiyatga ega ekanligi va buning ortidan tinchlik ta'min etilishiga shubha bildirmoqdalar. Seshanba kungi kuchli portlashdan so'ng Bayrut urush sahnasiga o'xshab qolgan. Qurbon bo'lganlar 135 inson. 300 ming aholi uyini yo'qotdi. Mamlakatda 2 haftalik motam e'lon qilingan. Bularning hammasi Lebnonni qamrab olgan mas'uliyatsizlik ayblovlari, mazhablararo kurash va iqtisodiy inqiroz manzarasida ro'y bermoqda. Ko'p yillardan beri turli ofatlarga sahna bo'lib kelgan mamlakatda yana bir inson faoliyati oqibati bo'lgan fojia. Beyrutning qoq markazidagi bandargo qarovsiz tashlab qo'yilgan kimyoviy moddaning portlashi oqibatida kelib chiqqan yong'in uzoq soatlar davom etdi. Portlash zarbasi bu yerdan uzoq bo'lgan Qibris, Isroil va hatto Suriyada sezilgan. Ros Ilhorov shahrida uylar omon qolgan, ammo odamlar falj holatda. Dastlab bandargohdagi kichik yong'inni tomosha qilish uchun odamlar darvozalarga yaqinlashdi. Kimyoviy modda portlashi oqibatida ular kuchli zarbaga yuz tutdilar. Mingdan ortiq inson kuyish jarohatini olgan.
jarohatlanganlar soni 4000 dan ortiq. Lebanon katta shikast edi. Bu kunni ular hech qachon unutmaydi. Ayniqsa kelin Esra Sabloni. جیسی خاوجی داوود بیروت تگه سنت جورج کسل خانه است نرسیده. او یه نه اوچته هم کس ببلن برگه وفات ایده. او اتز بریاشتی ایده. اکیاشلی فرزند ایلا و ایری یلغز قالشده. نرسنین ایشی نمه. بو آدملرنین حیاتنی سقلب قالش ایمست مه. آدملرگه غم خالی قلش. او هم شونده قلرده. او بر قهرمان ایده. او اشته وفات ایده. آدملرنه قدقرش بایده وفات ایده. اوش بو کسل خانه ده انسانی فاجعه سبب درد بلند برگه مملکت دهگه اوزاق وقت دوام یتیب کلی یاد کن پراغندلیکتن غذاب هست کچلی. بو بر فاجعه ده. چونکه بس شهردهگه این یخش فعالیت یورتدگن مؤسسالردن برمز. بس کووید که قرشه کورشگه یاردن بردیک. بیمالرنه دوال یپمز. ساغلق تزمه قلش عرفست ده تروب ده. لبنانده انسان برداشت کوپلاب سنورلرگه یوز تطب گلمخده. میمیل که از اویده بو ویرانگرچلیکلر منظرسده بر قدر آرام ازلیده. 78 یاشتی می به نیچه آیلر مابینده برق تامیناتنین ازلشه، تیجگن پلن یقاتش و آزوقوقات محصولاتلر نرخلرنین کترلشه که به معمولرگه یوز تطب یشمخده. Hopes everybody says there is no hope. Umid. Hamma umid bilan yashamoqda. Lekin men bunga ishongim kelmaydi. Har gal fojia yuz bergan vaqti biz yiqilgan joyimizdan yana turib, qaytadan boshlashga harakat qilamiz. Up and start again. Bayrutdagi bandargohda portlagan kimyoviy modda kudi kimyoviy jahon bo'ylab qishloq xo'jaligida keng ishlatiladi. Ammo uni saqlash muammoli masala. O'tmishda ham uni noto'g'ri saqlash oqibatida baxtsizlik hodisalar ro'y berib kelgan. David Shukman tushuntiradi. Avvaliga yirik alanga, keyin ko'kka kulrang tutun o'rladi. Orasida mushak portlashdagi kabi chaqinlar ko'rindi. اما این یمانه دخشتلی پارتلش کین روی برده. پارتلش آرتودن ککه ارلگن قزغش جگر رنگ تتوندن بو کت مقداردگی امونیوم نایتریت اکنه معلوم بولده. امونیوم نایتریت اوزینه ما؟ بو اوغد دنیا بویلب دهقانلر اونو اوز دلالر دشلت شده. اوز حالچه او زررسز. اما اوندن پارتلاوچی نرسلر یسش ممکن. نمو چون امونیوم نایتریت خطرلی؟ ایرم حالتلرده بو ماده بیقرارلشده. چنده روی برگه منه بو پارتلاشده بیروتگی امونیوم نایتریتنی فقط چارک قسمو بولگن خالاس. امونیوم نایتریت نمو چون بیرده بولگن؟ حاضر چه بونگه آنق جواب یو. بندرگاهنین برچه ملازملره حاضر اوی قماغده و پارتلاش بویشه تیرگاه باشلنگن. نمو بولگنده هم اتایدن پارتلتیلگن یا که ایتبارسیزلیک دیگن تخمینن رد قلب بولمیده. منه بو بندرگاهنین فضادن آلنگن پارتلشکه چه بولگن سراته. حاضرگی منظره، ویرانلر، بطن باشلی بنالر یر بلن یکسان و زررلنگن یریک کیمنین دخشتلی تصویره. پارتلش سبب نمو بولشدن قطعی نظر بندرگاه تکرنشو چون یللر کره بولده. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilyapsiz. Kunning boshqa xabarlari. Facebook va Twitter Donald Trump kompaniyasiga tegishli safhadan uning suhbatidan olingan parchani o'chirilgan. Unda janob Trump bolalar COVID-19 ga deyarli chalinmaydi deb aytgandi. Facebookning aytishicha bu da'vo xavfli, noto'g'ri ma'lumotdir. Twitter ham bu video o'chirilgunga qadar Trump sahifasini to'xtatib qo'ygan.
Avstraliyada koronavirusning qayta tarqashi sababli bugun yana cheklovlar kiritilmoqda. Viktoriya ayolotidan kelayotganlar 2 hafta karantinda bo'lishlari kerak. Viktoriya hozirda Melbourne shahridan so'ng virus qaytagan yana bir mintaqadir. U yerda mamlakatda o'tgan oyda qayd etilgan holatlarning deyarli yarmi to'g'ri keladi. Jahonda motor ishlab chiqaruvchi eng yirik shirkat Toyota COVID-19 tufayli yilning bu choragida umuman foyda ko'rmagan. Ammo boshqa motor shirkatlar bilan solishtirganda Toyota faoliyati hanuz ancha ijobiy. Nissan va General Motorsning 2 chorak natijalari mutlaqo manfiydir. Bundan 75 yil avval xuddi shu kuni Amerika harbiy uchoqlari Yaponning Hiroshima shahri uzra atomiy bomb tashlashgandi. 3 kundan so'ng esa yana bir shahar Nagasaki uzra atomiy bomb tashlandi. 2 hujum oqibatida halok bo'lganlar 200 mingdan ortiq deyiladi. Atomiy bomb ta'siridan aziyat chekkanlar soni ham ko'plab. Rupert Winkel Hayes lavhasi. Hirotomi Igarashi Yaponning o'ng qanot millatchisi. U Yapon uchun atomiy bomb yaratish vaqti kelganini aytadi. U boshchilik qiladigan guruh Yapondagi 1000 ga yaqin o'ta millatchi tashkilotlardan biri. Ular urushdan keyingi tinchlikparvar bosh qonunga va Amerika bilan ittifoqchilikka qarshi. Bizning mamlakatimizga yana hech qachon bomb tashlamasliklari uchun atomiy qurollarga ega bo'lishimiz kerak. Ayniqsa hozir Chindan tahdid bo'lib turgan paytda. Chinning Yaponga qaratilgan 300 ta atomiy raketi mavjud va bizda Shimoliy Koreya ham bor. Bu mamlakat xuddi pichoq ushlagan telbaga o'xshaydi. 6-avgust kuni Yapon Hiroshima hodisasini xotirlaydi. O'tda yongan insonlarga motam tutadi va atomiy qurolning yo'q qilinishiga qaratilgan kurashga qayta bel bog'laydi. Bomb portlagan paytda sizga nima bo'lgandi? 83 yoshli Keiko Oguraga o'xshash o'sha dahshatni o'z ko'zi bilan ko'rganlar soni ozayib bormoqda. U xotiralar xiralashib borayotgan va Yaponning hech qachon atomiy bomb ishlab chiqarmaslik ahdi ham zaiflashayotganidan xavotirda. Have a strong fear. Omon qolganlar juda qo'rqishadi. Chunki bizda ko'plab barq stationlari bor. Bu bizda bomb yaratish uchun ashyolar mavjudligini anglatadi. Bizda platinium va atomiy qurolni yaratish texnologiyasi bor. Bu ish hozir oson bo'lishi mumkin. Mutaxassislarning ishonishicha, agar Yapon istasa, atomiy qurolni juda tez ishlab chiqarishi mumkin. Ularda 47 ton plutonium zaxirasi bor. Bu har qanday atomiy qurolga ega davlatnikidan ko'pdir. Urushdan keyingi tarixda ilk bor Amerika jamhuriyati raisi ochiqdan-ochiq qayta-qayta Yapon o'zini himoya qilish vaqti keldi demoqda. I think that is the biggest change and sort of the biggest Menimcha bu eng katta o'zgarish va xavotirlanish uchun eng katta sababdir. Agar Yapon o'z imkoniyatlariga ko'proq tayanmoqchi bo'lsa, menimcha bu birinchi navbatda Amerikaning xavfsizlik kafolatlariga bo'lgan ishonchining yo'qolishi bilan bog'liq. Hiroshima hodisasidan keyingi 75 yil davomida Yapon Amerika himoyasi ostida bo'ldi. Endi esa amerikaliklar rostdan ham uylariga ketishganida nima bo'lardi deya o'ylana boshlagan. Va BBC ko'rsatuvi nihoyasida bir xush xabar. O'trish poytaxtidagi hayvonot bog'ida 4 yuz palang tug'ildi. Yuz palanglar jahonda yo'qolib ketish xavfi ostida bo'lgan hayvonlar qatoriga kiradi. Afrikada ular yashaydigan hududlar inson faoliyati oqibatida yo'qolib ketmoqda. 4 yangi mehmon Yevropadagi maxsus loyiha doirasida dunyoga kelganlar. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Ertangi ko'rsatuvimizga qadar ijodiy guruhimiz nomidan men sizlar bilan xayrlashaman.